Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda Xalq qabulxonasida bir kun deb nomlangan ko'rsatuvning navbatdagi soni. Xabaringiz bor, so'nggi vaqtlarda hududlardagi xalq qabulxonalari, sektorlar hamda tegishli mutasaddi tashkilotlar tomonidan aholi, ayniqsa yoshlar murojaatlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yoshlar davrasida o'tkazilayotgan uchrashuvlar, ochiq muloqotlar hamda sayyor qabullarda yoshlar tomonidan kelib tushayotgan har bir murojaatni shu kunning o'zida ijobiy hal etishga kirishilayotgani esa yoshlarning xalq qabulxonalari institutiga bo'lgan ishonchini tobora mustahkamlab bormoqda. Xo'sh, bugungi kunda poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi xalq qabulxonasi faoliyati haqida ham xuddi shunday ijobiy fikrlarni ayta olamizmi? Yoshlarning murojaatlari, ularning muammolari qog'ozda emas, amalda ham ijobiy hal etilmoqdami? Ushbu savollarga bugungi ko'rsatuvimiz davomida javob topishga harakat qilamiz. Yangilikka intiluvchan, har bir ishdan zavqlanib, kelajak sari shaxdam qadam qo'yayotgan yoshlar bugungi kunning agar ta'bir joiz bo'lsa, davr qahramonlariga aylanmoqda. Bevosita muhtaram prezidentimiz tomonidan jamiyatda yoshlarning roli va obro'sini oshirish, ularga munosib shart-sharoitlarni yaratib berish, xalq qabulxonalari, sektorlar va yoshlar tashkilotlari orqali yosh avlod muammolari ichiga chuqurroq kirib borib, ularni hal etish bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Ayni vaqtda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish, hayotga katta umid va orzular bilan kirib kelayotgan qat'iyatli va mehnatkash yoshlar vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ular oldida turgan turli to'siq va muammolarni bartaraf etishda O'zbekiston Respublikasi prezidentining joylardagi xalq qabulxonalari alohida o'rin tutmoqda. Xususan poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi xalq qabulxonasi tomonidan 4 sektor rahbarlarining yoshlar muammolari bo'yicha ommaviy qabullarni o'tkazish yuzasidan 2020 yil 1 yarim yillik uchun uchrashuvlar jadvali tasdiqlangan. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 24 yanvar kundagi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga qilgan murojaatlaridan kelib chiqqan holda xalq qabulxonasi tomonidan har bitta sektor rahbarlari va sektorlardagi mas'ullar bilan bugungi kundagi yoshlarni qiziqtirayotgan savollar, takliflar va murojaatlarni tinglab, ular bilan bevosita uzluksiz ishlarni tashkil etish Yunusobod tumani xalq qabulxonasi tomonidan yo'lga qo'yildi. Hozirgi kunda Yunusobod tumani xalq qabulxonasi tomonidan 4 sektor rahbari bilan kelishilgan holda yoshlar bilan uchrashuv rejalari ishlab chiqilib, tumanimizda istiqomat qiluvchi va bilim olayotgan barcha yoshlarimizdan uchrashuvlar tashkil etib kelinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Xalq qabulxonasining bevosita tashabbusi bilan taniqli yozuvchi, harbiy xizmatchilar, shuningdek yoshlar ittifoqi faollari ishtirokida shu kunga qadar 20 dan ziyod uchrashuvlar tashkil qilingan. 1600 ga yaqin yoshlarni qamrab olgan mazkur uchrashuvlarda 70 ga yaqin turli masalalarga oid murojaatlar kelib tushgan. Shundan 15 ta murojaat joyida hal etilgan bo'lsa, 50 dan ziyod murojaat egalariga huquqiy tushuntirish va maslahatlar berilgan. Qo'shimcha o'rganish va vaqt talab qilgan murojaatlarning ko'rib chiqilishi nazoratga olingan. Yunusobod tuman qabulxonasi ushbu murojaat takliflarini tegishli idoralarga yo'naltirishdan tashqari natijasi qayta o'rganish bo'yicha murojaatlarni qay tarzda hal etilganini nazorat qilib, tahlil qilib bormoqda. Tahlillarga ko'ra, oliy ta'lim sohasi, iqtisodiyot sohasi, xususiy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish, ekologiya sohasida, jamoat transporti, jamoatchilik nazorati bo'yicha o'z takliflarini yoshlarimiz bildirib kelishmoqda. Mutasaddi rahbarlar mavjud muammolardan ko'z yummay, murojaatlarni ijobiy hal etish uchun hamkor tashkilotlar bilan birga bor imkoniyatni ishga solmoqda. Buning natijasida muammolar qisqa muddat ichida hal etilib, yoshlarga yangi imkoniyat eshiklari ochib berilmoqda. Yoshlarga umid va ishonch berayotgan uchrashuvlar. Bunday tadbirlar Yunusobod tumanidagi barcha maktab, akademik litsey, kasb-hunar kollejlari, oliy o'quv yurtlari, mahalla fuqarolar yig'inlari hududida o'tkazilayotgani yanada ko'proq yoshlar vakillarini qamrab olishga xizmat qilmoqda. Yoshlar bilan uchrashuv, muloqotlarda shunga amin bo'lmoqdamizki, yoshlarimiz o'rtasida bilimga, o'qishga chanqoq, ko'zlari yonib turgan yoshlarimiz ko'plab uchramoqda. Shuni inobatga olgan holda yoshlarni, muammolarni hal qilib berish, ularga kerakli
shart-sharoitlarni yaratib berish. Biz xalq qabulxonalari xodimlari, sektor va mutasaddir tashkilot rahbarlarini asosiy vazifasiga aylanishi kerak. Bugungi kunda shu ezgu maqsadlarni ro'yobga chiqarish maqsadida kollejlar, litseylar, oliy ta'lim muassasalarida ham uchrashuvlar o'tkazib kelinmoqda. Ana shunday uchrashuvlarda yoshlarimizdan oliy o'quv yurtiga o'qishga kirish, ya'ni test jarayonlari, o'qishga qabul qilish jarayoni, oliy ta'lim muassasalariga ajratilgan kvotalar soni, shu bilan birga to'lov kontrakti va stipendiyalar bo'yicha fikr-mulohazalarni va muhim takliflarni o'rtaga tashlashmoqda. Ushbu takliflarni, murojaatlarni biz Xalq qabulxonasi tomonidan ro'yxatga olib, tegishli davlat idoralariga yo'naltirib ijrosini nazorat qilib kelmoqdamiz. Bo'lib o'tayotgan uchrashuvlar davomida ko'plab yigit-qizlar tadbirkorlik faoliyatini boshlash niyatini bildirayotgan bo'lsa, kasb-hunar egallashga ehtiyoji borlar ham uchrab turibdi. Tuman xalq qabulxonasi, sektorlar hamda bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan yoshlar vakillarining istak va takliflarini inobatga olgan holda ularning tadbirkorlikni boshlashi, kredit mablag'i olishiga ko'maklashilmoqda. Bundan tashqari, ish izlab yurgan yoshlarga kasb-hunar o'rgatish choralari ko'rilmoqda. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, yoshlar tomonidan berilayotgan savollar, qilinayotgan murojaatlarning asosiy qismi yoshlar o'rtasida ishsizlikka taalluqli bo'lib, hozirgi kunda bu masala jamiyatimizdagi dolzarb masalaga aylangan. Agar biz xalq qabulxonasi, sektorlar, mahalla fuqarolar yig'inlari birgalikda yoshlar o'rtasidagi ishsizlikka barham bera olsak, yoshlar o'rtasida jinoyatchilikni, har xil noqobil yo'llarga kirib ketishlarni oldini olgan bo'lamiz. Shu maqsadda xalq qabulxonasi, sektor, mahallalar va bandlikka ko'maklashish markazi hamkorlikda mehnat yarmarkalari tashkil qilinib kelinmoqda. Bu kabi yig'ilishlarga yoshlar o'rtasida qiziqish oshib bormoqda. Sababi avvalgi mehnat yarmarkalaridan farqli ravishda hozirda tashkil qilinayotgan mehnat yarmarkalarida korxona, tashkilot rahbarlari shaxsan o'zlari qatnashayotganlari yoshlar bilan suhbat qilib, takliflarini tinglab, shundan kelib chiqib yoshlar o'zlarining mutaxassisliklari va o'zlari qiziqqan sohalari bo'yicha ishga joylashtirilmoqda. Bu kabi tadbirlar o'zining ijobiy samarasini berib kelmoqda. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining 2019-yil 27-dekabr kuni Toshkent shahridagi Muhammad al-Xorazmiy nomli maktabda O'zbekiston yoshlari bilan o'tkazgan tarixiy uchrashuvda prezidentimiz mamlakatimizni rivojlangan davlatga aylantirish uchun eng avvalo tashabbuskor, islohotchi bo'lib maydonga chiqadigan, strategik fikr yuritadigan, bilimli va malakali yangi avlod kadrlarini tarbiyalash muhim ekanini ta'kidlab, yoshlar orasida men sizning yoningizda turib kamarbasta bo'laman deb ko'zi yonib turgan bilimli, jasoratli yigit-qizlar borligiga ishonaman. Yetakchilikning, o'z ortidan ergashtirishning eng to'g'ri yo'li shaxsiy o'rnak va namuna bo'lishdir deb aytgan so'zlari O'zbekiston yoshlariga ko'tarinki ruh bag'ishlab, buyuk ajdodlarimizga munosib vorislik sharafini isbotlash mas'uliyatini ham yukladi. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonlaridan Oliy Majlisga qilgan murojaatlarda aytilgan o'quvchilarimizning oliy ta'limga kirishini 50-60%gacha yetkazishimiz kerak. Bilimli yoshlarni tarbiyalashimiz kerak degan talablari ayniqsa bizga juda katta vazifalarni yuklaydi va bu borada biz Yunusobod tumani xalq ta'limi bo'limi xodimlari tuman tasarrufidagi 40 ta umumta'lim maktablarida faoliyat yuritayotgan pedagog xodimlarga amaliy metodik yordam berib borishimiz kerak. Muhtaram prezidentimizning ta'lim sohasiga berayotgan e'tiborlar biz rahbarlarni yanada to'lqinlantirdi. 2020-yilni ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb e'lon qilganlarning o'zida yo'q. Eng avvalo bizani kelajagimiz bo'lgan yoshlarimiz uchun 24 soatda ham o'qish, ilm fan bilan mashg'ul qilishimiz kerakligi haqida va mana shu zamon talabiga javob beradigan qilib hayotda o'rnini topishlari uchun tinimsiz ishlashimiz kerakligi haqida juda ham katta oldimizga vazifani qo'ydilar va bu maqsadga erishish yo'lida tinmasdan albatta ish olib boramiz.
Yigit qizlarning muammo va tashvishlarini o'rganish, ularni qo'llab-quvvatlash, bandligini ta'minlash, tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun shart-sharoitlar yaratib berish. Xalq qabulxonasi tashabbusi bilan o'tkazilgan 4-sektor rahbarining yoshlar bilan uchrashuvida ham ushbu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Yunusobod tumanining Mirzo Ulug'bek mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 51-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan uchrashuvda 90 ga yaqin yuqori sinf o'quvchi yoshlari qatnashdi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yoshlar, mana bugun 51-chi maktabda yoshlar bilan uchrashib turibmiz. Bundan men bag'oyat xursandman. Mana hozir yoshlarning ko'zida bir quvnoqlik, bir mehr, intiluvchanlik, g'ayrat olovini ko'rib, o'zimni bir yoshligimga tushib ketdi. Muhtaram yurtboshimiz yoshlar bo'yicha bir qancha bizga mana sektor rahbarlariga topshiriq bergan. Shu jumladan har bir yoshlar bilan alohida gaplashib, ularning kelajagi to'g'risida, shu yoshlarni nimaga intiluvchanligi bor, nima kasb tanlash kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, bu ishni har birtamiz alohida bir sektor rahbariga e'tibor qilishimiz kerak. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda o'z ustida ishlab, ilmli bo'laman degan yuragida o'ti bor jo'shqin yoshlarimizning ta'lim olishi uchun hamma qulayliklar yaratib berilayotgani, bu yosh avlod kelajagiga qaratilayotgan yuksak e'tibor ekanini alohida ta'kidlab o'tdilar. O'tgan o'quv yilimizning natijasiga ko'ra, bizning tumanda 2084 nafar o'quvchi 11 sinf o'quvchisi bitirgan bo'lsa, bulardan 48% oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirdi. Biz bu foizni yanada oshirishimiz kerak. Sababi kuchli yoshlarimiz, bilimli yoshlarimiz tumanda juda ham ko'p, ularning iqtidorini, bilimini rivojlantirgan holda pedagoglarga to'g'ri yo'nalish ko'rsatgan holda ishlashimiz kerak. Mazkur uchrashuv umumta'lim maktabida ta'lim oluvchi o'g'il-qizlarning qanchalik bilimli, harakatchan, tashabbuskor va talabchan ekanligini ko'rsatib berdi. Yunusobod tumani 4-sektor rahbari yoshlarning yanada faol bo'lib, oldindagi yuksak maqsad va ulkan marralarni zabt etishi, hayotda o'z o'rnilarini topish yo'lida yoshlarga omad tilab, ishonch bildirdi. Uchrashuvda yoshlar ta'lim tarbiyasi, ularning odob-axloqi, intellektual salohiyatini yuksaltirish, orzu-intilishlari, maqsadlarini qo'llab-quvvatlash masalasi kun tartibida bo'ldi. Maktab ta'lim o'chog'i bu shunday bir joyki, o'quvchi oilada faqat tarbiyani olsa, bizda ham bilimni, ham tarbiyani, ham har tomonlama shakllanish jabhalarini u maktabda egallaydi. Shaxs sifatida u shakllanar ekan, o'qituvchini o'zi bunga albatta har tomonlama o'rnak bo'lishligi kerakligi haqida kerakli ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Bugun biz bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentining Yunusobod tumanidagi xalq qabulxonasi xodimlari, sektor rahbarlari kelib suhbat o'tkazishdi. Biz ularga o'zimizni qiynagan savollar bilan murojaat qildik va savollarimizga kerakli javoblarni topdik. Bizning maktabimizda ham 40-tadan oshiq to'garaklar yaratilgan. Men ularning futbol, basketbol, ingliz tili, fransuz tili kabi to'garaklariga qatnashaman. Bu hammasi nimadan dalolat? Prezidentimizning ta'limga bo'lgan katta e'tibori va biz yoshlarga bo'lgan ishonchlaridan darak beradi. Men kelajakda albatta prezidentimizning bizga bo'lgan ishonchlarini oqlashga va'da beraman. Maktabimizda muhtaram prezidentimizning 5 ta tashabbuslari ham juda ham bir faol ishlamoqda. Haqiqatan ham yoshlarimiz bundan keyin maktabga yanada ko'proq qiziqish bilan kelayotganini ko'rib, asosan bitiruvchi 10-11 sinflarimiz, ularni yanada mana shu o'z ustida ishlayotganligi, yoshlarimizga asosan oliy ta'limga o'qishga kirishlari uchun mana qizlarimizga ajratilmoqchi bo'lgan mana shu grantlar haqida yangilikni ham oliy majlis murojaatnomalarida eshitib, bizaning qizlarimiz hozir yanada o'qishga qiziqib, mana shu birinchi chiqqan yangilikdan biz foydalanishimiz kerak. Ya'ni biz oliy ma'lumotli bo'lishimiz kerak. Ertaga oila tuzayotganimizda men eng yaxshi ona bo'laman. Yurtimga, oilamga, farzandimga, mahallamga to'g'ri xizmat qila oladigan, har tomonlama yetuk ona bo'laman deb qizlarimiz ham ishlarini rivojlantirmoqdalar. Я хочу поблагодарить наших учителей 51-й школы за то, что они не жалеют своих сил, они нам дают свою доброту, дают знания. И я хочу поблагодарить наших учителей. В будущем хочу продвинуть медицину. Я больным буду открывать частные клиники или больницы, буду нуждающимся людям помогать. С этим я буду служить народу Республики Узбекистан.
Ochiq muloqot davomida yoshlarning takliflari mutasaddilar tomonidan iliq qabul qilindi. Samimiy ruhda kechgan suhbat davomida o'quvchi yoshlar tomonidan 5 ta muhim tashabbus yuzasidan turli loyiha va tadbirlar uyushtirish, darsdan bo'sh vaqtlarini samarali o'tkazish, kompyuter klublari tashkil etish, maktab va bog'chalarga olib boruvchi yo'llarni asfalt qilish haqida takliflar kelib tushdi. Tadbir yakunida xalq qabulxonasi hamda sektor rahbari tomonidan faol tashabbuskor yoshlarga faxriy yorliq hamda kitoblar jamlanmasi taqdim qilindi. В нашей школе проводится очень много мероприятий, и я хочу первым делом поблагодарить нашего президента за то, что он дает ученикам возможность проявить себя на каждом уроке, на каждом мероприятии. В нашей школе проводится свыше 40 кружков. Я в них участвую по футболу, по английскому языку и по французскому языку. В будущем я хочу стать министром иностранных дел. Я хочу идти по стопам нашего президента и хочу, чтобы моя мама гордилась мной, и чтобы я вкладывала свои изучения в науке в нашу родину. Я обещаю нашему президенту, то, что я не подведу его, так как я учусь очень хорошо и думаю, то, что я буду продолжать так же хорошо учиться. Как говорится, кто за родину горой, тот истинный герой. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Yunusobod tumanidagi xalq qabulxonasi tashabbusi bilan 1-sektor hududida joylashgan Toshkent Davlat Sharqshunoslik akademik litseyida uchrashuv tashkil etildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar bugungi kunda davlat miqyosida qaratilayotgan e'tibor, yoshlarga yaratilayotgan sharoitlar, ularning kelgusida tanlagan kasbi, mutaxassisliklari bo'yicha malakali kadrlar bo'lib yetishishlariga xizmat qilishini ta'kidlab o'tdilar. Hech qanday bir davlat yo'qki, hozirgi paytda siyosatini faqat yoshlarga qaratayotgan bo'lmasin. Bizni davlatimiz yoshlarga e'tibor juda ham ko'p beryapti. Bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rsangiz, yoshlarimiz o'qishga kirishga juda ham eshiklar ochildi, juda ham imkoniyatlar ko'p bo'ldi. Hozirda grantlar ko'paytirilishi bu yildan boshlab yoshlarimizga. Qizlar uchun alohida grantlarning ochilishi, bir vaqtni o'zida 6 ta oliy ta'lim muassasasiga ariza topshirishlar bu hech bir davlatda yoshlarga ko'rsatilmayotgan e'tibor, bizning davlatimizda ko'rsatilayotgan davlatdir. Siz kelajakda albatta o'zingizni ilmiy salohiyatingiz bilan, o'zingizni aql farosatingiz bilan mana shu davlatni yuksaklarga ko'taradigan manbasiz. Va sizga e'tibor bugungi kunda juda ham katta. Chunki bugun biz yoshlarimizni siyosiy ongini to'g'ri shakllantirsak, biz bugun yoshlarimizga ilmni to'g'ri bersak, ertaga davlatimiz rivojlangan davlatlar qatoridan o'rin oladi. Muloqot davomida o'quvchi qizlar o'rtasida bilim olish, kasb-hunar egallash, oliy ta'lim muassasalarida o'qishni davom ettirib, jamiyat rivojiga munosib hissa qo'shishni istovchilar ko'pchilikni tashkil etishi tuman xalq qabulxonasi tomonidan e'tiborga molik jihat sifatida alohida e'tirof etildi. Jumladan Munira Sa'dullayeva maktab va litseylarda aniq fanlarning ko'proq o'qitilishi bu bevosita o'quvchilarning bilim darajasi, dunyoqarashiga ijobiy ta'sir ko'rsatishi haqida fikr bildirgan bo'lsa, Malika Zufarova talaba bo'lish asosiy maqsadlardan biri ekanini aytib, joriy yilgi test sinovlari jarayonida kirish ballari qay tariqa taqsimlanishi haqida ma'lumot so'radi. Davlat test markazini bizga bergan axborotiga binoan bu yildan boshlab 5 ta fanlardan imtihon topshiriladi, 1 kunda topshiriladi. Asosiy yo'nalishdan tashqari 3 ta fan kiradi. Bunga demak ona tili, matematika va tarix. Bulardan 15 tadan savol bo'ladi. Har bittasi 2 balldan. Unga qo'shimcha ravishda sizning asosiy yo'nalishingiz bo'yicha 2 ta fan qo'yiladi. Ulardan esa 30 tadan 60 ta savol bo'ladi. Jami savollar 105 ta va umumiy raqam 228 ballni tashkil etadi. Endi bular hammasi jamlangan holda ballingiz hisoblanadi va oliy ta'limga kirganingiz yoki kirmaganingiz haqida sizga xabar keladi. Agar siz bu asosiy topshirgan institutingizdan yetarli ballni yig'magan holingizda qolgan 6 ta oliy ta'lim muassasasidan izlanishingiz mumkin siz topshirgan arizaga muvofiq. U yerda agar ballingiz yetsa, siz boshqa institutga talaba bo'lib hisoblanasiz. Qizg'in bahs-munozaralar ruhida o'tgan uchrashuvda mazkur litsey o'quvchilari nafaqat o'zlarini qiynayotgan savollar, balki o'quv dargohida ta'lim sifatini yanada oshirish, o'quvchilarning bo'sh vaqtini samarali tashkil etish, yoshlar bandligini ta'minlash, tadbirkorlik loyihalarini qo'llab-quvvatlash borasida o'zlarining muhim taklif va tashabbuslarini ham ilgari surdilar. Maktablarimizda psixologlarni ko'paytirishni taklif qilmoqchiman. Chunki psixologlarni ko'paytirsak, bolalarning tarbiyasini, savodsizligini hamda kelajakda ajralishlar hamda joniga qasd qilish holatlarini kuzatmaslik uchun psixologlarni ko'paytirish taklifini bermoqchiman.
Yaxshi taklifingiz. Shu bo'yicha ish olib boramiz. Har bitta maktabda psixolog degan alohida shtat ochilgan. Bu bekorga qilinmagan. Hozirgi siz bergan savoldagi muammo asosan o'smirlik davrida bo'ladi. Hech kimga sir emas, jamiyatimizda maktabni zo'rg'a bitirib, yo'q bitirmay ko'chada yurgan bolalar ham bor. Bekor yurgan bolalar bor. Alohida ro'yxatda turadigan bolalar bor. Jinoyatga moyil bo'lganlar bor. Noqobil oiladan chiqqan bolalar ham bor. 16-18 yoshda yo'lida adashib qolgan bolalar ko'p. Shuni psixologlarning yordamida alohida bolalar bilan uchrashuv qilmoqchimiz. O'quvchi yoshlarning har bir murojaat va takliflari Xalq qabulxonasi tomonidan alohida nazoratga olinib, tegishliligi bo'yicha mas'ul tashkilotlarga yo'naltirildi. Bugungi uchrashuvda yoshlarimiz o'zlarini qiynayotgan savollarini erkin izhor qila oldilar va bu savollarga to'g'ri javob topdilar. O'ylaymizki, mana shunday uchrashuvlar albatta yoshlarimizning hayotga bo'lgan ishonchlarini va kelajakda hayotdagi o'rinlarini topishlarida ijobiy rol o'ynaydi. Ikkinchi sektor hududidagi yangi bog' mahalla fuqarolar yig'ini. Yunusobod tumani xalq qabulxonasi mudiri hamda ikkinchi sektor ishchi guruhi ushbu manzilda ham mahalla aholisi yoshlar bilan uchrashib, ularning muammolarini tingladi. Qayd etish kerakki, muloqot amaliy ruhda o'tdi. Tashrif buyurgan yoshlar ishga joylashish, tadbirkorlikni boshlash, kredit ajratish, 5 muhim tashabbus doirasida to'garaklarni tashkil etish va shu kabi masalalarda o'z muammolarini aytdilar. Shuningdek, ishtirokchilar orasida turli takliflar ham bildirildi. Yoshlar ilgari surgan har bir masala va tashabbusga Xalq qabulxonasi hamda sektor ishchi guruh tomonidan atroflicha javob berilib, masalalarning yechimi yuzasidan shu joyning o'zida aniq chora-tadbirlar belgilab olindi. Xalq qabulxonasi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan bu kabi uchrashuvlar davomida yoshlar o'rtasida sodir etilayotgan huquqbuzarliklar, ularning kelib chiqish sabablari va oqibatlari atroflicha tahlil qilinmoqda. Yoshlar bilan uchrashuvda shu narsa ma'lum bo'ldiki, kelajagimiz uchun, yoshlarimiz o'zlarining kelajaklari uchun bir ulkan, maqsadli, aniq bir o'zlarining fikrlariga ega bo'lganlar bizni juda ham quvontirmoqda. Shu o'rinda yoshlarimizni hozirgi kunda qiynab kelayotgan, ayniqsa uyushmagan yoshlarimizni tarbiyaga chaqirish masalalarida to'g'ri yo'lga qaytarish, ularni bilim olishlari, sport bilan shug'ullanishlari va boshqa sohalarda o'zlarini qiziqtirgan mutaxassisliklar bo'yicha tegishli idoralar rahbarlari bilan hamkorlikda ularga barcha sharoit yaratish choralari ko'rilmoqda. Yoshlarimiz kelajakda ularga berilgan ishonchni to'laqonli oqlashlariga ishonaman. Aynan bizni tumanda ham 60 mingga yaqin o'quvchi bo'lsa, shu 60 mingga yaqin o'quvchilar o'rtasida albatta muntazam kelmayotgan noqobil oila farzandlari ham mavjud. Jamiyatdan bu bolalarni surib qo'yishimiz kerak emas. Albatta, e'tiborimizni, o'zimizni bor bilimimizni, kuchimizni aynan shu kabi yoshlarga sarflab, ularni iqtidorli yoshlarga, faol yoshlarga biriktirgan holda oila bilan, mahalla bilan hamkorlikda ish olib borishimiz kerak. Ularni jamiyatda o'z o'rnlarini topib, yaxshi insonlar bo'lib yetishishida albatta o'zimizning hissamizni qo'shishimiz kerak. Hayotda yashashdan maqsadini aniqlab olish, jamiyatda o'z o'rnini topishga qiynalayotgan yoshlar qatlami vakillari ichiga ham kirib borilib, ularning muammolariga ijobiy yechim topilmoqda. Tabiiyki, bunday yuksak e'tibor va munosabat uyushmagan yoshlar, ularning oila a'zolariga faqat mamnuniyat bag'ishlamoqda. 15 ta navaram bor, 5 ta avaram bor. Shu bitta o'g'lim shu yanishib shunaqa ishlarga kirib ketuvdi. Keldi, Xudoga shukr. O'g'lim, kelinim, hozir biz 7 kishi yashaymiz. Ko'pchilik bo'lganimiz uchun uy ajratib berishdi 2 xonali Sergelidan. Xalq qabulxonalari bizga yordam berishdi. Rahmat, minnatdor. Ma'naviy barkamollik, yuqori bilim va kuchli tarbiyagina yoshlarni mamlakatning qudratli kuchiga aylantira oladi. Aynan ushbu mezon bugungi kunda yosh avlod masalasida ham fikr, ham maslak ish tutish zarurligini ko'rsatib bermoqda. Yoshlarni maktabga qo'nimligini, mana shu uyushgan, uyushmagan yoshlarni oiladagi qanaqa nafas olayotganligigacha bilishimiz kerak. Maktabda har kuni o'quvchilarni biz kutib olar ekanmiz o'qituvchilar. Ularning ko'zlariga qarab qanaqa hozir kayfiyatda kelayotganini biz his qilishimiz kerak. Ya'ni u bolaning kayfiyatiga qarab unga munosabatda bo'lish. Uni oilasiga kerak bo'lsa, ona sifatida, ota sifatida, mahalla bilan birgalikda yordam berish. Uni do'stona munosabatda o'zimizga yaqinlashtirib olishimiz kerak. Faqat o'shandagina yoshlarimiz biz xohlagan kelajakni albatta qurib beradilar. Ya'ni yoshlar qanchalik mehribon, iymonli bo'lishi hozirgi kunda bizga bog'liq.
O'zingiz ham guvohi bo'layotganingizdek, davlatimiz rahbari tomonidan butun mamlakatimiz bo'ylab yosh avlodni tarbiyalash ishlariga bunday aniq va maqsadli yondashuv, tizimli va tartibli qat'iy munosabat barcha soha vakillarini, shuningdek keng aholi qatlami, ayniqsa yoshlarda yanada daxldorlik hissi va mas'ulligini oshirmoqda. Oliy hamda ezgu maqsadlar sari bir yoqadan bosh chiqarib, birgalikda harakat qilish, o'zaro qo'llab-quvvatlash orqali yuqori natijalarga erishish yurt taraqqiyotiga munosib hissa qo'shish kundamoqda. Xalq qabulxonalariga yoshlar bilan ishlash asosiy vazifa qilib berilgandan so'ng Yunusobod tuman xalq qabulxonasi tomonidan muayyan ishlar amalga oshirildi, ma'lum natijalarga erishildi. Har bir yoshni to'liq qamrab oldik. Ularni muammolariga to'liq yechim topdik, ularni masalalarini hal qildik. Degan fikrdan yiroqmiz. Sababi biz hali kirib bormagan mahallalar, o'rganilmagan oilalar, suhbatlashilmagan yoshlar juda ko'p. Bu borada olib borayotgan ishlarimizni yanada jadallashtirsak, fidoilik ko'rsatsak, albatta oldimizga qo'yilgan maqsadlarga erishgan bo'lamiz. Dar haqiqat amaliy natija bilan mustahkamlangan o'z mevasi hosilini berayotgan islohotlar odamlarning qalbiga, yuragiga tez kirib boradi va bunday islohotlarni, bunday shiddatli jarayonni hech kim, hech qanday kuch to'xtata olmaydi. Eng muhimi, islohotlar samarasini yurtimizda yashayotgan har bir inson, har bir oila bugun o'z hayotida his etishi uchun barcha bo'g'indagi rahbarlar, foizlar, raqamlar, qog'ozning ortidan quvmasdan har bir fuqaro, ayniqsa yoshlar uchun ularning hayotiy manfaatlarini ta'minlash uchun ishlash shart. Shundagina xalqqa xizmat qiluvchi davlat idoralari odamlar ishonchiyu roziligiga erisha oladi. 2020-yil yoshlarga oid davlat siyosatida tub burilish yili bo'ladi. Davlatimiz rahbarining ushbu fikrlari bugungi kunga kelib hayotimizda ham o'z ifodasini topmoqda. Yunusobod tumani xalq qabulxonasi faoliyati bilan yaqindan tanishar ekanmiz. Xalq qabulxonasi hamda sektorlar tomonidan yoshlar murojaatlari tinglanib, ularni ijobiy hal etishga jiddiy kirishilganiga guvoh bo'ldik. Haqiqatan ham xalq qabulxonalari bugungi kunga kelib aholimizning, ayniqsa yoshlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlovchi, ularning muammolarini hal qilib beruvchi xalqchil noyob institutga aylandi. Yoshlar tashabbuslariga qo'shqanot bo'layotgan xalq qabulxonalari faoliyati haqida so'z yuritishda davom etamiz.